inkubatordan chiqqan jo'jaga o'xshatib hammasini boshqa qilishga uringan. Taqiq bilan umri o'tyapti. O'sha qo'pol siyosat bilan, taqiq bilan tarbiya qilingan xalq majruh bo'ladi. Tobe bo'ladi. Birovlarning ko'ziga qaragan bo'ladi. O'zini mustaqil fikri ijodi bo'lmaydi. Siz fikrlamaydigan bo'ladi. Endi siz og'ziga qarab o'tiraveradi. Ko'pchilik o'ylaydi, bolalar o'smir yoshda o'zgaradi. O'sha vaqt o'tish yoshida undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi. Asli o'smir yoshida undan oldingi bosqichdagi tarbiyangizni ko'rsatadi. Behayo sahna boshlandi serialda. O'zingni yop, chiqib ket, bor mana shunaqa narsa. Ya'ni ota-onalarimiz, do'du-buvilarimiz nima ko'rayotganimizni bilishardi. Bolangiz mana shunaqa video ko'ryapti, xabaringiz bormi? Yo'q, keyin soat 10 da mamxonada bo'ladi. Lekin ruhan virtual qatnashligini bilmaydi. Bu yoshdagi yigitlarning tarbiyasidan kech qolingan bo'lsa, eng zo'r ta'sir ustoz bo'ladi. Mana alhamdulillah eson-omon katta bo'lganimiz bo'ldi. Ammo u inson sifatida dunyoga yangilik berish kerak, ijod qilish kerak. Ota-onani o'zi tan olmadi-da, boy joyda bu mana shunaqa afsusda mana shu xatoni qildim demadi-da. Lekin dadangiz xatosi emas bu. Nimaga? Dadangiz shunaqa tarbiya qilgan uni otasi bo'ladi. Shikoyatsiz bo'lsa, opangiz qabrini bilasizmi? Bo'yimizga yetib bo'lgan, qo'rqoq qilib aytganda ho'kizdek bolalarni qanaqa qilib tarbiya qilamiz endi? Deyish mumkin kimdir? 20 yoshli odam telefon o'ynab o'tirgan bo'lsa, shattab qo'yingiz qo'ldan. Yoki bo'lsangiz mumkin emas deb tushuntiramiz. Aytganiga kirmayapti. Lekin o'rtog'i, sinfdoshi ketdi desa ketyapti-ku. Oddiy dori bilan kasal tuzaladigan kasallar o'zi aslida. Biz shuni zo'raytirib, hammasini biz 90%ni amaliyot bilan, operatsiya bilan tuzaladigan qilib qo'yamiz. Banan olish pasaytiradi, pastga chiqish ko'taradi. Hozir rosti men shu suhbatda qatnashganimdan xursandman deb o'tiribman o'zim. 1 soatlik suhbatni ko'rgan odam qayta-qayta ko'radi. Chunki 1 soatda hamma qaymoqdek yig'ib qo'ydida. Alohida mavzu. O'zbekistondagi eng yirik robototexnika va IT markazi Robit bilan farzandingiz qiziqishlarini to'g'ri yo'naltiring. Bu yerda 2000 ga yaqin 6-15 yoshli bolalar nafaqat robototexnika va IT ni o'rganishadi, balki kelajak uchun zarur bo'lgan kreativlik, tanqidiy fikrlash, ixtirochilik ko'nikmalarini rivojlantiradi. O'quvchilar muntazam ravishda mahalliy va xalqaro musobaqalarda ishtirok etib, yutuqlarga erishib kelishmoqda. Robotda bolalar robot yasash uchun kerak bo'ladigan barcha konstruktorlar bilan ta'minlanadi. Markazning yagona mobil ilovasi orqali esa ota-onalar farzandining dars jarayonini istalgan vaqtda kuzatib borishlari mumkin. Shuningdek, bolalar qiziqishini yanada oshiradigan rag'batlantirish tizimi ham yo'lga qo'yilgan. Robit respublikamizning barcha viloyatlarida o'z filiallariga ega. Akademiya haqida batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum. Baraka Azizbek aka. Alohida mavzuning keyingi songa xush kelibsizlar. Bugun eng og'riqli mavzulardan biri, yana biri bolalar farzand tarbiyasi haqida gapirmoqchimiz. Instagramda bolalar bilan Najot ta'limda o'quvchilar bilan suhbatlarni qo'yar ekanman, yuzlab ota-ona menga har kuni yozyapti. Va bu narsadan juda xursandman. Nimaga deyilganda, ota-ona har doim farzandini tarbiyasiga qayg'uradi. Odatdan qayg'urar ekan, e'tibor berar ekan. Lekin muammo nimadan iborat deyilganda, bolaning o'smirlik davrida, ya'ni bola aqlini tanigan yoshdan 10 yosh bilan 11 yoshdan toki o'sha o'smirlikdan chiqib ketguncha bo'lgan jarayonda qanday tarbiya qilish bilmayapti. Nimadir qilmoqchi, lekin o'xshamayapti. Bola o'ziga bo'ysunmay qo'ygan, ya'ni bola ota-onaga bo'ysunmay qo'ygan. Bola o'qimay qo'ygan yoki to'g'ri yo'lga yurgizmoqchi bo'lsa, sarkashlik qiladi. Xuddi shunaqa ya'ni farzandini, shu yoshdagi farzandlarini tarbiya qila olmayotgan ota-onalar uchun bir suhbat qilsaki, ular to'g'ri yo'lni topsa, farzandlar bilan kelisha olsa, farzandlar bilan gaplasha olsa. Azizbek aka, maktab sohasidasiz. Balki sizda ham shu muammo aktualdir. Bizda bu juda aktual muammo. Chunki bizda endi o'smir bolalarning o'zi 50%, 60% o'quvchimiz tashkil qiladi. Va maktabimiz o'zbekcha maktab bo'lgani uchun aynan o'zbek tilidan emas, rus maktablaridan kelish ko'proq bizda. 60, ba'zi sinflarimizda 70% holatlarda rus maktabdan yoki boshqa tildagi ingliz maktablaridan olib kelishadi. Nima desa, men bular o'qisin deb berdim. Aytganga kirmayapti bola deydi. Mana shunaqa holat bo'ldi-da. Nima o'qisin dedim. Bu foydali inson bo'lsin, yaxshi inson bo'lsin deb qo'ydim, lekin aytganga kirmasa bu yaxshi inson bo'la olmaydi. Chunki qayerdadir dangasalik qilyapti, qayerdadir telefonni bermayapti, qayerdadir kechgacha yuribdi, qayerdadir tekish o'rganyapti. Tabiiy ilmini ertaga foydali ishlata olmaydi deb olib kelishyapti va bizdan umid qilishadiki, aytganiga kirgizib berasizmi? Biz o'zbekchada o'qiganmiz, mana ota-onamizni hurmat qilamiz, do'du-buvimizni hurmat qilamiz. Sizlarni o'zbek maktabga bersak, shu narsa bo'larmikan degan holat bilan olib kelishadi. Va bitta holatni kuzataman, ota-onalarga buni aytdik ham bizni davrimizda, biz yosh bola bo'lgan paytimizda, o'rgatgan paytimizda jismoniy muhitda nazorat kam edi. Men esimda mahalladan yuraverdik, mana yaqinda o'tib qoldim. Mahallamizdagi tepasidagi hovuz bor-da. O'tda simlar chiqib yotadi, o'rdaklar suzib yuradi-da. Bunga qaradimda, cho'milgan ekanmiz o'sha yerda. Xavfli joyda, lekin o'sha yerga bemalol chiqib cho'milgan ekanmiz.
Hozir uni oldiga ham hech kim bolasini yo'naltirmasa kerak. Keyin temirlar terib yurardik, olib borib sotardik o'sha mahallalarda. Axlatlarni tashlab kelardik-yu, narigi mahalla, uchta mashina bilan o'tib borardik. Birinchi sinfligimizda o'zida 2 marta o'sha uydagilar olib borib qo'yishardi. Bu yog'iga mana o'ngga chapga qaraysan, o'tasan deb. Jismoniy muhitimizda nazorat kam edi. Ya'ni erkin edik biz, lekin virtual muhitimiz. Ya'ni qanaqa kitob o'qiyapmiz, qanaqa televizor ko'ryapmiz, ya'ni multfilm, kino ko'ryapmiz, nazorat dedi. Behayo sahna boshlandi serialda, ko'zingni yop, chiqib ket, bor mana shunaqa narsa. Ya'ni ota-onalarimiz, do'da-buvilarimiz nima ko'rayotganimizni bilishardi. Va hozir shunaqa holatlar ko'p bo'ladi maktabda. Yangi kelgan bolalar bor, yoki o'qib turgan bolalar bor. Bolangiz mana shunaqa narsa video ko'ryapti, xabaringiz bormi desa, yo'q deydi. Mana shu narsaga o'rganib qolganimdan bilasizmi? Yo'q. Mana Xbetga o'xshagan narsaga pul tikib, o'sha yerda qanchadir yutib yoki yutqizgandan xabaringiz bormi? Yo'q. Ya'ni jismoniy muhit to'liq nazoratda. Taksida keladi, ketadi, ota-ona ko'rib turadi. Haydovchi olib keladi, olib ketadi, ota-ona ko'rib turadi. Yoki to'liq o'sha GPS ga ulangan hamma soatlar beradi, ko'rib turadi. Ya'ni jismonan qattiqligini bilib turadi. Jismoniy nazorat kuchli, o'zi bilan birga boradi. Hattoki biz endi oldin maktabga o'zimiz borgan bo'lsak, hozir do'konga ham hattoki sen bormi, xavfli bolalarni chiqarish jismonan cheklangan. O'yingohlar ham ko'rsangiz qanaqa xavfli o'yingohlarda o'ynaganmiz. Hamma yoq temir, turbalarda. Hozirgi o'yingohlar yiqilsangiz ham yumshoq joyga tushasiz. Hozir teskarisi, ota-onalar jismonan bolasini qattiqligini har doim biladi. Hozir mana shu soatda mana bu joyda Mamut garajda o'tiribdi. Hozir Mamutda mana darsda o'tiribdi. Hozir chiqib keyin soat 10 da mamxonada bo'ladi. Lekin ruhan virtual qattiqligini bilmaydi. Nima ko'ryapti u? Qaysi bloger kuzatyapti? Qaysi o'yinlarni o'ynayapti? Qayerdadir, misol uchun Xbetga o'xshagan, OneBetga o'xshagan, 1betga o'xshagan qayerdadir pul tikib yutyaptimi, yutqizyaptimi? O'rtoqlari kim? Chunki oldin, misol uchun bizni dodalarimiz, buvilarimiz, ota-onam mani kim o'rtog'imligini bilardi. Chunki eshik tagiga chaqirib kelardi, bola. Balandchi chaqiryapsa, san yo'q bor, ya'ni yo'q chiqmaydi, o'ldi. Yo'q, chiqmaydi bor. Bu bola bilan o'ynamaysan. Nazorat bor edi. Hozir kim bilan gaplashayotganini bilolmaymiz. Ya'ni kim uni o'rtog'i, qaysi bola bilan, qaysi qiz bilan gaplashyapti? Asosiy fundamental masala shu yerda deb o'ylayman. Ya'ni bola ota-ona bolamni taniyman deb o'ylaydi, lekin uni tanimaydi. To'liq nazoratda-ku deydi. Kim bilan hatto sinfdoshlarini boshqani, lekin uni asosiy olami shu virtual olam bo'lib qolgan. Smartfon oldimi? Aynan 5-6 sinfda bolalarning ilk smartfoni hozir olinyapti. Ana shu yerdan bolalarda o'zgarish sezish boshlayapmiz biz. Ana shu yerda men bolamni tanimay qoldim 2 yilda, 3 yilda. U biz bilan gaplashmayapti. Va muammo shundaki, ya'ni asosiy ildiz tubi nimada desa, aynan shunda. Ya'ni ota-onalar va bolalarning dunyosi bitta emas. Ularni demak ko'radigan ko'rsatuvlari bitta emas, ularni gaplashadigan mavzulari bitta emas, ularni o'qiydigan kitoblari bitta emas. Boyagi Venn diagrammasida ularni tutashadigan nuqtalar yo'q. Natijada ota-ona bola uchun kuchli bir e'tiborga olinadigan shaxs, ya'ni avtoritet deymiz, emas. Bo'ldi, bitta endi mana shu birga yashaymizda. Shunaqa borgan sari ko'payyapti shunaqa xususiyatlar. Shunga bu muammo bor va biz buni o'ylayapmiz, nima qilishimiz kerak. Ba'zan telefonni mutlaq cheklash va dasturlar o'rnatib berish uchun ham chaqirgandek bo'ldik. Ota-onalarni qarshi chiqqan qismi ham bo'ldi. Bolangiz telefonga nazorat o'rnatmang. Bir kunda 1 soatdan oshiq kirmagan qilib bermoqchiman. Deyapmiz. Ota-ona aytayaptiki, u nima qiladi keyin? Men unga hatto unga mashg'ulot olib beraman. Shu bilan o'ynab o'tiradi u. Ya'ni ikkita taraflama asli. Ya'ni buni hozir telefonni bloklab bersanglar, ertaga u keyin mani bezovta qiladi, o'tga boring, bu yerga boring, hozir o'ynab o'tiribdi deydi. Va muammo mana shu, aktual ildizi boshqa dunyoda yashayotganimiz va texnologiya arzonlashgani sari shu simgan telefonlar bor, smartfonlar bor. Bu borgan sari chuqurlashib boradi deb o'ylayman. Bor aka, bola aynan o'zini aqlini tanishda boshlagandan keyin ota-ona tarafidan qilinishi kerak bo'lgan ishlar nima bo'lsin? Umuman farzand qanday tarbiya qilinsin? Hozir siz bir yaxshi mavzuni boshdingiz, ya'ni o'smir yoshdagi farzandlarni qanday tarbiya qilish degan mavzuni. Keyingi savolingiz esa o'shanga javob. Aqlini tanigandan keyin qanday tarbiya qilish kerak? Bir kuni bir odam o'sha 13, 12 yashar, 14 yashar, 13, 14 yashar bolasini olib kelib dam solib qo'ying deydi. Qarasam, gaplasam, o'g'li soppa-sog'lom. Bo'lmasin, dam solaman bunga. Men dam soladigan odam emasman. O'g'lingiz dam soladigan kasal emas u. Aksincha aqlli. Lekin o'smir yoshida
holat bu yangilik emas bu. Ko'pchilik o'ylaydi, bolalar o'smir yoshda o'zgaradi. O'sha vaqt o'tish yoshida undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi deb vahima qiladi. Asli o'smir yoshida undan oldingi bosqichdagi tarbiyangizni ko'rsatadi. Siz shu vaqtgacha berib singdirgan, yedirganingiz bor-ku. Ma'naviy yedirganingiz, moddiy yedirganingiz. Siz o'tkazgan ta'sirlarni siz o'zingiz bilmasdan unga ba'zi bir narsalarni o'rgatgansiz, dunyoqarashini shakllantirgansiz. Bu bo'lgan u bo'lgancha. Siz qilgansiz uni. Ammo u sizni tashqi bosimingiz bilan o'zini ko'rsata olmayotganida yoki ojizligi uchun o'zini namoyon qila olmayapti. U o'zida quvvat his qilishi bilan o'shani namoyon qilyapti xolos. Undan oldingi bosqichga tegishli gaplar asosan. Undan oldin dunyoni qanaqa tanitgansiz? Hayotni qanaqa tanitgansiz? Siz o'zingiz har kuni pul gaplashgansiz. Boylik hamma baxt saodat deb tushungan. Siz faqat o'yin kulgini gaplashgansiz. Faqat to'yda o'nga tushganingizni aytgansiz. Faqat falon joyda falon haligi ishlar bo'pti, to'polon ishlar bo'pti deb uni gapirgansiz. Bola dunyoni sizdan shunday tanigan u. Yoinki hozir siz aytganingizdek, uning ma'naviy olamiga sizdan tashqari kimlar ta'sir o'tkazyapti? Ha? Qo'shningizmi? Telefonmi? Ko'rayotganingiz internetmi? Nimada ta'sir, qayerdan olyapti? Multfilmmi? O'shalardan u dunyoni tanigan. U bola 5 yoshdan, 4-5 yoshdan dunyoni tanishni boshlaydi. O'zaro. 4-5 yoshdan dunyoni o'rganishni boshlagan va u 11-12 yoshgacha 70% shakllanib bo'lgan u. Mana shunda siz nima yedirgansiz, nima o'rgatgansiz, shuni o'ylash kerak. Ko'pchilik aytadiki, o'smir yoshda bir ayniydi. Unaqa emas. O'smir yoshida hamma quvvat o'shanda avjiga chiqadi. Siz undan oldin unga nima bergan bo'lsangiz, quvvat shunga sarflaydi. Hamma olimlar o'smir yoshda olim bo'lgan. Abu Ali ibn Sino aytadilarki, men 18 yoshdan keyin ilm olganim yo'q deydi. Undan keyin tajribam oshdi, nimam haligi fikrlashlarim yetkazishim kuchaydi. Oladigan ilmni 18 yoshgacha olib bo'lgan. Arab tili bo'ladimi, Qur'on bo'ladimi, tabobat bo'ladimi? Buxoro amirini davolaganda 16 yosh bo'lgan. Hazrati Imom Buxoriy rahmatullohi alayh At-Tarix al-Kabir hozirgacha butun islom olami ko'zga surtib o'qiydigan kitobni boshlagan paytda 16 yoshda boshlagan. Navoiyning birinchi devoni 14 yoshda chiqqan Eronda. Bizgilar bunni artist bilmay yuribdi u yoshda. U devon yozib shoirlarni lol qoldirgan. Ayni ijod, ilm, hamma yutuq o'sha yosh. 10-20 yosh o'rtasida. Mana shu yosh. Chunki o'sha vaqtda u kuchga to'lgan bo'ladi. Hamma quvvat, energiya toshib tushayotgan bo'ladi. Yangilikka intiluvchan bo'ladi shu yoshda. Shu yoshdan oldin uni o'sha yoshga tayyorlash kerak. Siz dunyoni unga shunday tanitishingiz kerakki, u mana shu 10-20 yoshda shu dunyoni o'sha oldingi taniganiga ko'ra mana o'rgansin, ilm olsin. Mehnat qilsin, ijod qilsin. Bizda yosh bola deb 10-15 yosh emas, 20ga kirgan bolani ham gapiga quloq solinmaydi, fikrini eshitilmaydi. 5 yoshar bolani fikri bo'ladi o'zini. O'zini qarashi bo'ladi. 6 yosh o'zini mustaqil xohishlari bo'ladi. Ota-ona qo'ymaydi, birinchidan eshitmaydi. Yana fikrlashga qo'ymaydi. Zug'um qiladi. O'zini mendaqa bo'lasan deydi. Hech qachon inson takrorlanmaydi. Hech qachon takrorlanmaydi. Egizaklar ham 2 xil bo'ladi. Egizak ham 2 xil bo'ladi. U Alloh subhanahu va taolo shunaqa yaratgan. Mana bizda hammasi birimziligi. Asli ilm nima bilasizmi? Ilm bir narsani kashf qilish xolos. Dunyoni Alloh yaratib, qonuniyatlarini tuzib qo'ygan, uni hech kim o'zgartira olmaydi. Insonni ham Alloh yaratgan, uni ma'lum tabiatda yaratgan qonuniyatlarini chizib qo'ygan. Hech kim bu ssenariyni buza olmaydi, og'rimasin. Buzsa minusga ketadi. O'zi zarar ko'radi. Masalan, siz quyoshda quyosh issiq bo'ladi, to'g'rimi? Nurini o'tkir tig'i bor. Siz quyosh bilan ishim yo'q meni deb shatib kiyimlaringizni yechib chiqib olganingiz bilan o'zingiz obdan o'rganib qoladi xolos. Siz quyoshning tig'ini qaytara olmaysiz. Qonuniyat u. Sovuqda siz taningizni soqotadigan qilib qo'ygan. Nima emas bu, temir emas bu. Sovuqda issiqqa burkanasiz. Bo'lmasa shamolga siz o'lasiz. Tarbiya bosqichlarida ham insoniyatni
Alloh ma'lum qonuniyatlar bilan evolyutsiya mana shu yerda ishlaydi. Rivojlanadigan qilgan. Buni hisobga olmasdan turib hech kim muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Shuni hisobga olasiz. O'sha qonuniyatni hisobga olib, o'shanga qarab siz munosabat bildirishingiz kerak. O'zingizni hayolingizdagi nimadir yasab olib, unga tiqaman deb noto'g'ri u. Masalan, bu yoshdagi bolalarni urib sindirib yemoqchi bo'lishadi. Qonuniyatga zid u. Kaltak bilan tarbiyalash qonuniyatga zid. Qonuniyat inson odam u. Haligi otmas, ho'shlab o'siz ketaveradigan odam u. Hatto otam vaqti kelganda o'sha qamchi Eng zo'rlariga qamchi ishlamaydi. yaxshi tarbiya qilinsa qamchi kerak emas. Deysiz, to'g'ri deysiz, ketaveradi. Inson-ku u, odam-ku. Shuning uchun bolani tarbiyasini avvalo ota-ona o'zidan boshlash kerak. Hatto mana hozir ba'zi bir ilmlar rivojlanyapti. Buni haligi psixogenetika deydi, u deydi, bu deydi. Aslida uni tagida ba'zi bir haqiqatlar bor. Qolgan xurofotlar ham ko'p. Mana dinda ham haqiqiy din ilmi bor. Alloh nozil qilgan din bor. Odamlar qo'shgan xurofotlar bo'ladi. Ba'zilar xurofotni ko'rib dinni ham inkor qiladi. Yo'q, xurofot, uni inkor qilmaydi. Ammo dinni haqiqat bo'ladi. Tibbiyotda ham haqiqat bor. Manfaatlar ortidan qo'shilgan yoki bilimsizlikdan kelib chiqqan nazariyalar, qarashlar bor. Xuddi shuni singari mana shu ba'zi bir fanlar, hozir rivojlanayotgan fanlarda ba'zi bir xurofotlar ham bor. Voqeaga to'g'ri keladi. Lekin haqiqatlar ham bor. Mana hozir ba'zi bir doktorlar aytyapti buni. Bola 10-12 yoshgacha ota-ona bilan, ayniqsa ona bilan ruhan bog'langan bo'ladi. Siz g'azabnok bo'lishingiz bolani ham jizzax qiladi. Siz birovdan o'chamoqchisizda, ichida nafrat bor, bolada shu narsa ichki olamida shu o'zgarish bo'ladi, shu ta'sir bo'ladi. Siz boshqa joyda yashayotganingizda endi siz shuni ko'rsatsangizchi, haligindek nafrat, adovat, buni ko'rsatib tursangizchi, tayyor unga namuna qilib. Albatta oladi uni. O'shuning uchun tarbiyani birinchi bosqichi inson o'zini tarbiya qilish kerak. O'zining nafsiga kuchi yetmagan odam qanaqa qilib birovning, bolaning nafsiga kuchi yetadi? O'zi masalan telefondan ko'zini olmaydi-da, sen telefon o'ynama deydi. O'zi telefonga to'q munosabatda bo'lsin, to'q. Bola xuddi shuni o'rganadi. Masalan, men o'zim bolalarimga telefon olib berishdan hech ham cho'chimayman. Chunki menda telefonning xili bor, qaramayman. Shunaqa bo'lsa agar, bola ham xuddi shunaqa bo'ladi. Endi ona bu yoqqa qolsa ham, bu yoqqa o'tsa ham telefondan bo'shamaydi. Bolasi ayam anaqa desa, hozir deydi, telefon bilan o'rganadi. Shu norma ekan, shunaqa bo'lish kerak. Shunaqa bo'lish kerak ekan deydi. Shuning uchun ota-ona birinchi o'zini tarbiya qilish kerak. Oddiy telefon misolida. Undan tashqari siz ertalab erta turish kerak. O'zi poklanib, salohiyatda yurish kerak. O'zi birovlarga adovatli bo'lmaslik kerak. Aka-ukasi bilan o'zini o'rtasini isloh qilish kerak. O'zi ota-onasi bilan munosabatni to'g'rilash kerak. Dadasiga o'shqiladi-da, bolasiga zug'um qiladi. U ham o'shqirsin, sizga ta'sir. Bir bo'lsin. O'zini tarbiya qilish kerak. Yoki mana ko'pincha ayollar qaynona bilan olishadi. Bu o'zicha o'ylaydiki, nimanidir yutib chiqaman deb o'ylaydi. Bolalarning tarbiyasini buzadi u. Bola shunaqa radikal reaksion bo'ladi. Mumkin ekan. Shunaqa, ya'ni voqea hodisalarga qanday munosabatda bo'lishni u sizdan o'rganadi. Siz og'ir boqsa munosabatda bo'lyapsizmi? Aql bilan munosabatda bo'lyapsizmi? Tuyg'ular bilan munosabatda bo'lyapsizmi? Sizdan o'rganadi bor-yo'q. Agar siz o'zingizni tarbiya qila olmagan bo'lsangiz, siz o'zingiz xohlamagan suratda siz yomon namunani ko'rsatasiz. Siz o'ylamang, masalan, men bolalarning oldida chiroyli o'tirib olib, odobli bir odam bo'lib, eplayman deb o'ylamang. Yolg'on u. Siz uni 1 soat, 2 soatlik uchrashuvlarda eplasa bo'ladi, soxta ko'rinishda. Ishxonaga borib savlat to'kib o'tirib bersa bo'ladi, o'zmoz. O'shanda ham oshkor bo'ladi. Ammo siz 24 soat birga bo'ladigan odamlaringiz oldida o'zingiz yashira olmaysiz. Shuning uchun bola ota-onaning ichi deyiladi, siri. O'zingiz tarbiya qilasiz. Bolangiz kim bo'lmoqchi? Kim qilmoqchisiz? Nima qilmoqchisiz? O'zingiz shunga moslashasiz.
Shunaqa bo'lishingiz kerak. Bola sizga ko'zgumi bunday aytganda. O'zingiz ko'rinmaysiz, o'zingizni oliyjanob deb yuruvdingiz. Boladan siz aksingiz ko'rinadi. U yoqmaydi. U yoqmaydi. Ha, yoq. Keyin siz bolani bilan urishasiz. Baraka topgur, u ko'zgu o'zingiz ko'rsatyapti xolos. O'zingiz masalan nimaga insonga biron kamchiligini aytsa yoqmaydi? Semiz odam oynaga qarashni yoqtirmaydi, bilasizmi? Semiz odam Baqam. Shuna bo'lganmi deydi. Shunaqa bo'lganmi? Semiz odam oynaga qarashni yoqtirmaydi. Kameraga olayotganda ham meni deydi ro'paradan olma, uzoqroqdan ol deydi. U deydi, bu deydi. Nimaga desa, o'zining ko'rinishi o'ziga yoqmaydi, shuni xohlamaydi o'zi. To'g'rimi? Keyin oyna bilan urishadi, kamera bilan urishadi u. Bola sizga kamera ko'zgu. U bilan urishmaysiz, o'zingiz to'g'rilang. Bu birinchi ish. Ikkinchisi, bu kishi aytgandek, bolaga sizib kelayotgan ma'lumot, sizdan boshqa ko'zgular ham bor uning atrofida. Namunalar ham bor. Ulardan ham u rang oladi. Masalan, bola yerda yotgan bitta aytaylik po'choqni yoki bir nimadir yeydigan narsa oddiy polosga tushib ketib qolsa, olib yeyasa nima qilamiz? Tasha. Qih. Ha, yema. Chang u, iflos. O'zi hech ham katta farqi yo'q. Havoyimiz ham yerdan farqi yo'q. Masalan-da, tushib ketganingizda ijazat bo'lmaydi ancha-munchaga. Faqat yerda oyog'imiz tagida bo'lgani uchun obro'siz. Havoda ham xuddi shu narsada bir chang bor. Lekin biz har qalay shu mikrobdan saqlaymiz deymiz. Nima uchun? Tanasiga yot modda zarar kelmasin. Tana u. Ammo uni ruhi bor. Insoniylik uni ruhida, u tana hissasi emas u. Ruhi nima singyapti? Ruhi nima yeyapti? Uni siz beryapsiz. Siz dasturxonga pokiza ovqat qo'yib, zararsiz taom hozirlaganni singari ishxonaga borganda, maktabga borganingda, ko'chaga chiqqaningda mana bu narsalarni yema, zararli. Senga mana bu mumkin emas deganingiz kabi bolaga ma'naviy yeydigan ozuqasini ham siz tanitishingiz kerak. Uni ikkita yo'li bor. Birinchisi man qilish yo'li. To'sasiz. Masalan, siz bolangiz uyingizda bo'lsa, kerakli narsani berasiz, bo'ldi. Kerak emas narsani bermaysiz, bo'ldi. Xotirjamsiz. Ammo ko'chaga chiqsa nima qilasiz? Ko'chada siz nazoratingizda bo'lmaydi, ana u. To'g'rimi? Endi sizdan yagona chora, siz zararli narsani tanitasiz. Filtr tanitasiz. Masalan, siz ayta olmaysizki, masalan, siz yema degan gapingiz o'tmaydi. Endi siz nima uchun yemasligini izohlab berishingiz kerak. Uyda bo'lsa men qilib qo'ya olarmiz. Ko'chaga chiqqandan keyin siz uni qo'ldan ushlab nazorat qila olmaysizmi? Endi siz unga zararli narsalarni tanitib qo'yishingiz kerak. Ma'naviy narsa ham shunaqa narsa. Siz o'zingiz uyingizda faqat o'zingizni ta'siringizda bo'lsa, haligi o'zingizni eplash, to'g'rilashingiz bilan, to'g'ri ma'lumot berish bilan uni siz nazorat qilasiz. Mayli qo'ldagi telefonni ham nazorat qilarsiz uyda. Ko'radigan televizorni ham nazorat qilarsiz balki uyda. Bo'lsangiz 24 soat siz uyda o'tirsangiz endi u. U yo'q endi voqelikda. Siz ko'chaga chiqib ketasiz, o'zi qoladi. Xolodilnikdan xohlagan narsasini olib yeyish mumkinmi? Misol uchun, siz sovuq narsa ichma deganingiz bilan qilishi mumkinmi? Siz yo'g'ingizda. Xuddi shuni singari siz ko'rmadigan narsani ko'rishi mumkin. Ko'chada erta qachon siz nazoratingizda bo'lmaydi. Endi sizda yagona chora, siz foyda zararni tushuntirib tanitishingiz kerak bo'ladi. Siz uning uchun ruhi, qorni mana siz faqat yema deyapsiz. Uni yema, buni ichma deyapsiz-da. Endi baraka topkur, men tanam bir narsa yegisi kelyapti. Nima yeyman bo'lmasa? Desa, unga siz man qilayotgan narsalardan ko'ra totli narsani unga yedirishingiz kerak. Undan ko'ra to'yimli, manfaatli narsani yedirib turib, mana bu toza suvni ichirib, mana bu yaxshi foydali, shirinlikni yedirib, mana bu yaxshi ovqatlarni yedirib, mana shu bilan nafsi qonish kerak u. Keyin siz boshqa narsalarni man qilsangiz, keyin yemaydi u. Ammo siz ovqat ham bermayapsiz, shirinlik ham bermayapsiz, suv ham bermayapsiz-da. Uni ichma, buni yema deyapsiz. Qiladimi? Qiyin. Qiyin emas, umuman mumkin emas. Ehtiyoj bor-da. Ehtiyoj bor. U ichadi, yeydi. Bo'ldi. Siz shirin narsalarni ta'mini tottirib, foydali narsalarni mazasini, foydasini sezdirganingizdan keyin bo'ldi, u siz orqasidan yurishingiz shart emas, o'zi qiladi shuni. Bir marta yarim marta xato qilishi mumkin. Bir marta yarim marta. O'zi u tanasi qabul qilmay qo'yadi. Chunki toza muhitda u undan yaxshi narsaning tozasini yeb qo'ygan.
Ma'naviy ozuqa bolaga yetarli bo'lmasa, o'shanda buziladi. Uni ruhi qoniqadigan unga narsa berish kerak. Endi siz aytishingiz mumkin. Mana matematika ma'naviy ozuqa bo'ladimi? Yo, jo'g'rofiya ma'naviy ozuqa bo'ladi. Aqliy ozuqa bo'lsa kerak menimcha. Aqliy ozuqa bo'ladi. Ma'lumot bo'ladi. Aqliy ozuqa ham bo'lmaydi. Aqlni shahlaydi xolos. Falsafa aqliy ozuqa bo'ladi. Til aqliy ozuqa bo'ladi. Ammo matematika, jo'g'rofiya bu moddalarni o'rganish bor-ku. Moddani o'rganish jonsiz narsani o'rganish. U aqlga ham aqlni sharhlaydi, ozuqa bo'lmaydi. Matematika ham aqlni sharhlaydi, ozuqa emas u. Falsafa ozuqa bo'ladi masalan. U haqiqiy aqlni o'zini ishlatadi. Unda sizga nimadir ezguliklar bir narsalar o'rgatiladi. U ozuqa bo'ladi. Xususan insonning qalbi, ruhi, aql bitta narsa o'zi. Shu aql ham, tafakkur ham bu hammasi ruhning xususiyati, moddaniki emas. O'sha ruhda qalb bor, aql bor. Mana shu qalb bilan aqlga o'ziga ozuqa kerak. Eng yomoni shu maktabda o'rgatilmoqda. Bu ham ozuqa asosan g'oyalarda. G'oyalar aqlga ozuqa bo'lishi mumkin, qalbga emas. Qalbga ma'lum darajada g'oya bo'lar. G'oyaning ortida nimadir bo'lish kerak-da u. Tushundingizmi? Yaxshi ezguliklar. Qalb, ruh. Alloh shunaqa yaratganki, bu ezgulikdan o'zini manbasidan ozuqa oladi. Boshqa joydan ozuqa bo'lmaydi unga. Siz uni nima qilyapsiz? Ayting. Mana bola yig'laydi-yu chaqaloq. Yig'lasa onalar emizish kelyapti, to'g'rimi? O'rniga sovg'ish berib qo'yadi. Juda hali sovg'ishni ta'mi yo'qligini ko'rsam, asabiga tekizib, qalbga tekizib berib qo'yadi. Qoni to'ymaydi baribir bu bilan. Yana shirasi tugagandan keyin yana yig'laveradi. Bizni bolalarga qilayotgan e'tiborimiz aksarini muammosi mana shu joyda. Biz so'sga berib yuribmiz, bolaga shira tegizib so'sga berib. Va u o'sha ozuqani keyin jinoyatdan istaydi. Telefondan istaydi, va hokazolardan istaydi. Alohida mavzu. Men masalan nazorat 100% nazoratda bo'lishni men ma'qullamayman. Nimaga deng? Bu bola kelajakda ijodkor bo'lmaydi. Chunki siz yoshligida unga taqiq qo'yib o'rgatgansiz. U siz fikrlamaydigan bo'lgan. U doim o'zicha fikrlagani kaltayegan. Doim. Doim taqiqqa tushganmi? Endi siz og'ziga qarab o'tiraveradi. Yozing. Doim sizni kattalarning og'ziga qaraydi. O'zi yangilik yaratmaydi. U yangilik yaratish uchun u qoqilib turtilib ancha-muncha xato ham qilish kerak edi. Qo'ymagansiz. Ijodiga qo'ymagansiz. Nimaga desa, siz ma'naviy ozuqa bermasdan zararli narsadan man qilish yo'lini tutgansiz. Shuning uchun unga siz ko'p taqiq qo'ygansiz. Agar siz unga ma'naviy ozuqa berib, keyin taqiq ishlatganingizda taqiq deyarli ishlamasdi. Kerak ham emas. Kerak emasdi. Onda sonda bitta yarimta nasihat bo'lardi. Kerakmi senga desangiz yetardi. Mendan o'tgan safardan bir kishi suhbat olganda, bolalaringizni urganmisiz degan. Urmaganman. Nima, joratmaydimi? Yo'q, joratmaydi. Urishga ehtiyoj yo'q. Nimani urishga ehtiyoj yo'q. Qattiq gapirishga sal gohida ehtiyoj bo'ladi. Bizda o'sha pedagogikada bolalarni jiddiy olish degan metodika borda. Ya'ni bolalarni bo'yi past bo'lsa ham, o'sha hali aqli oxirigacha yetilmagan bo'lsa ham, ularni o'sha inson sifatida san o'zingning tengdoshingga qanaqa muomala qilgan bo'larding? Misol uchun bir 20 yoshli odam telefon o'ynab o'tirgan bo'lsa, shattab qo'ymaymiz qo'ldan. Yoki bo'lsa senga mumkin emas deb tushuntiramiz. Balki topkur vaqtingiz ketyapti, umringizga zarar, nimadir qilmoqchimisiz, mana shu narsa xalaqit beryapti. Mana shunaqa yondashsangiz deydi, bola o'ziga o'zi nisbatan xuddi shunaqa shakllanadi. Demak, shu siz aytayotgan holatda shu, ya'ni jiddiy olish bolalarni. Bolani albatta jiddiy olish kerak. Masalan, bizni dadam, sizlar juda hurmat bilan gaplashardi. Opalarimiz bilan juda hurmat bilan gaplashardi. Dadam siyosat qilardi. Ani sal hattolar chora ko'rish kerak bo'lsa, ayam ishga solardi. O'zini nimasini saqlardi. O'zini haligi maqomini saqlardi. Men gapirsam noqulay derdi. Onam rahmatli, dadang o'zini haligi nimasini saqlab, obro'sini saqlab, meni ishga solib, shunaqa dedirardi deb bolalarga aytadigan ba'zi bir gaplarni qizlarga masalan, dadam o'zi ochiq aytmasdan onam orqali ayttirib, o'zini maqomini ham saqlagan, pardani saqlagan. Ya'ni shu ma'noda bu ham bitta uslub endi masalan. Ba'zan shunaqa choralar ko'riladi. Lekin bu yerda bitta narsa bor-da, mana shu aytganingizdek o'ziga tushuntirish va hokazolar bilan o'zini o'ziga nazoratchi qilsangiz bo'ladi. Mana inson
aql bilan doim to'g'ri ish qilmaydi. Birinchidan aql yanglishadi. Boring aqlni to'g'riladingiz deylik. Aql qalbga bo'ysunadi. Insonni mana psixologlarning gapi bu, mutaxassislarning gapi. Insonning qarorlarini 70-75% ni qalb beradi. Ha, o'sha narsani xohlaydi, keyin aql unga bahona topib beradi. Ha. Aql. Ya'ni bundoq chiroyli mashinani, chiroyli telefonni ko'radida, "Yo, menga kerak bu ishimga." O'zi O'zi yoqib qolgan bo'ladi. bizni masalan, biz ajdodlarimizni tarbiyasida axloq tarbiyasi va tasavvuf tarbiyasi bo'lgan. Nima uchun desa, bu qalbni tarbiya qilgan. Qalb to'g'rilangandan keyin aql ham qarorlar to'g'ri bo'ladi. Mana masalan hozir dunyoda buzg'unchilik qilayotganlar kimlar? Aqllilarmi, aqlsizlarmi? Aqllilar chunki Aqllilar qiladi. Ha, obod qilayotgan ham aql. Barbod qilayotgan ham aql. ularning qalbida farqi bor. Qalbda farq bor bo'ldi. Bola aql bilan anglab yetadi, ammo o'sha aqlni bo'ysundirishga kuchi yetmaydi. Shunda unda qalbiga quvvat kerak bo'ladi. Bu ma'naviy ozuqa bilan bo'ladi. Undan boshqa chorasi yo'q. Insonlar aql darajasi har xil bo'ladi. Aqlni yaxshi ishlatib, aqliy mehnat qiladigan odam hamma bir xil bo'lsa, unda dunyo bo'lmaydi, dunyo go'zal bo'lmaydi. Aql bilan ish qiladigan odam o'zi ko'p bo'lmaydi. Aql bilan jilovlaganda, lekin qalb bilan ham ishlaydi. Bizni hamma qalb bilan ishlaydi. Aql bilan hamma emas. Shuning uchun bizda xato qanday bo'ladi? Bizda hamma bir xil. Masalan, bitta o'g'li o'shaqa Xudo bergan aqlli farosat. Gapirsa tushunadi, o'zini nazorat qiladi. Keyin ukasi unaqa emas. Aql bilan ish qilsang bo'lmaydimi deysiz yoki o'quvchilarda. Siz bittasi bilan urishaverasizda, uni o'stirmoqchi bo'lasiz, o'smaydi u. U tuyg'uli odam. Tuyg'u hammada bor. Tuyg'u hammada bor. Hammada tuyg'u. Siz uni aql bilan emas, uni tuyg'u bilan boshqarishingiz oson bo'ladi. Shuning uchun qalb tuyg'u bu mana tuyg'ularning negizi qalb. Insoncha mana masalan, aqlingiz bilan, masalan, siz mana o'qituvchisiz, to'g'rimi? Maktabda, sinfda o'zingizni o'g'lingiz ham o'qiyapti. 20 ta bola bor. O'g'lingiz boshqacha ko'rinadimi, yo'qmi? Ko'rinadi. Endi siz o'g'lingizga bo'lgan munosabatda imkon qadar bir xil turishga harakat qilasiz. Lekin birinchidan o'g'lingiz sizdan, siz o'qituvchi sifatida emas, ota sifatida qaraydida sizdan boshqacha mehr kutadi. Mustaqil muomala kutadi. Siz unga javob qilishga majbur bo'lasiz. Bo'lmasam u psixologiyasida zarar bo'ladi deysiz. Tuyg'umi shu. Aql bir chekkada qoldimi? Bo'ldi. Mana shu narsa hamma joyda bor. Shuning uchun bizda tarbiyada, farzand tarbiyasida tuyg'u, qalb degan narsani men hali ko'rganim yo'q. Bolalar psixologiyasi degan gap bor. U ham juda moddalashgan. Va shu odam maymundan bo'lgan deganlar yozgan ko'pni. Shuning uchun bir maza qiladiganmiz. Foydalari bor. Tajribada yaxshi narsa ilmlar olingan. Bu gap bo'lishi mumkin emas. Ammo nuqtaga e'tibor olmaydi. Mana shu joyda biz tarbiyaga qiynalamiz. Endi bu bilan ruhiy tarbiya bilan masalan qalbiga tuyg'ularni tarbiya qilish bilan hamma yoq bitadi desa yo'q. Aqlni tarbiya qilasiz, jismni tarbiya qilasiz va hokazo qilasiz. O'shanda ham masalan 1000 ta boladan bitta ikkitasi mumkin qattiqroq gap, qattiqroq siyosatga ro'para bo'ladi. U unga juda kam odam qoladi. Ammo biz hozirgi asosiy uslubda asosiy, ya'ni tarbiyani asosiy mana bosqichini qo'ldan boy berish natijasida biz o'sha qo'pol muomalani aksarga qilishga majbur. Bunday aytganda, tabobat bilan solishtirganda, oddiy dori bilan tuzaladigan kasallar o'zi aslida. Biz shuni zo'raytirib, hammasini biz 90% ni amaliyot bilan, operatsiya bilan tuzaladigan qilib qo'yganmiz. Bor edi shuni dorisi, ammo bitta ikkitasida bo'lardi. Bitta ikkitasida amaliyot bo'lardi. Lekin 98 tasi dori bilan tuzalardi. Biz dorini bermaganmiz yoki noto'g'ri dori berganmiz. Endi amaliyot 90% amaliyot. Buni natijasi qanday desiz? Biz amaliyotdan keyingi odamni butun odam deymizmi? Majruh bo'ladi. O'sha qo'pol siyosat bilan, taqiq bilan tarbiya qilingan xalq majruh bo'ladi. Majruh. U tobe bo'ladi. Birovlarning ko'ziga qaragan bo'ladi. O'zini mustaqil fikri ijodi bo'lmaydi. Bu majruhda, yo'q emas, hayot kuzatganda. Taqiq bizning hayotda o'ta ko'p. Oiladan boshlab taqiq. Qilma, o'tirma, turma, yurma, ushama. Shuni o'rniga, shuni sal yumshatsa bo'lmaydimi? Masalan, ayollar devorga qo'l tegib ketib qolsa bolani, kir qilding deydi. Nima bo'libdi kir qilsa? Yursa chiqib ketadimi? Bo'ldi yursin. Bir Arobiy masjidda
namoz o'qib turib, masjidni ichida chekkaga borib, sekin bavul qo'yadi. Ha? Qilsa, o't deyishsa to'xtanglar. Bo'shanib olsin deganlar. Bo'shanib olgandan keyin bu yoqqa kel. Masjid bunaqa ish qiladigan joy emas. Ha? Uni alohida joyga chiqib qilasan, tashqarida bor bunaqa joylar deganlar. Keyin sahobalarga aytganlarki, bu qo'pollik qilmanglar degan. Anavi u yomon iflos qilgan narsani bir chelak suv bilan poklab qo'yinglar, joyiga tushadi. Bo'lmasa qanday bir biz nazarimizda dahshatli holat. U katta odam u. Shuni ham psixologiyasini, qalbini ehtiyot qilganlar. Bolachi bola. Bolani masalan hali xonga tegma, yurma, turma, o'tirma, taqiq bilan katta qilamiz. Sal tili chiqib qolsa gapirma, ovozingni chiqarma, ha? Jo'rama. Yana taqiq. Maktabga borsa, agar maktabda qo'shimcha taqiqlar bor edi. Bir xil qolipga solingan, bir xil jo'jaga o'xshatib, inkubatordan chiqqan jo'jaga o'xshatib, hammasini bir xil qilishga uringan. Taqiq bilan umri o'tyapti. Voyaga yetsa yana taqiq. Gapirsa yana taqiq. Ichidagi fikrni ayta olmaydi. Shu bu nima bo'ladi? Ya'ni masalan o'sha o'g'lingiz, bolangiz o'lib qolmaydi. Yashaydi. Yashaydi. Siz uni savlatini ko'rib xursand bo'lasiz, xolos, bo'ldi, undan boshqa yangilik yo'q. Mana alhamdulillah eson-omon katta qilib oldim, deysiz, bo'ldi. Ammo u inson sifatida dunyoga yangilik berish kerak. Ijod qilish kerak edi. Elga, yurtga katta ishlar qilsa, har bitta kalla bitta katta boylik. Siz bitta narsani haq bilishimiz kerak. Har bitta miya kamida masalan bo'lishi mumkin. Masalan, har bittasidan Forobiy chiqishi mumkin. Ibn Sino chiqishi mumkin, Buxoriy, Termiziy chiqishi mumkin. Juda unchalik chiqmasa, uning shogirdi chiqishi mumkin. O'shuning uchun tarbiyada taqiq bu oxirgi chora bo'lishi kerak. Bizda mana jinoyatga qarshi kurashish bor. Jinoyatni oldini olish degan bandlar bor qonunchilikda yoki qonunchilikka oid manbalarda men o'qib qiziq ko'rdimda. Oldini olish degan gaplar ham ancha keyingi natijalar bilan kurashish. Asli oldini olish, undan ham oldingi choralar bor. Masalan, farzandlarimizga tarbiya berishdagi, odamlarga fikr berishdagi, kishilarga munosabatdagi. Inson-ku, siz zarbangizga qarab zarba qaytaraveradi. Qo'pollik qilsiz, qo'pollik qaytadi. Bu hokazo. Shuni yumshoq yo'llari bor. Shuning uchun mana bizda ajdodlarimizda doim mana opa-odalarimiz bizga faqat muloyim gap. Faqat yaxshi gap. Men yoshligimizni eslayman-da. Otam o'tgani uchun shunaqa bo'lgan bilan onam bizga juda keng bo'lgan. U vaqtda mexanik soat bo'ladi. Mexanik soat. Qulonni burab qo'ysangiz 24 soat, 30 soat ishlardi. O'shanaqa soat olib kelib berardilar. Ikkalamizga namozga turishimiz uchun olib kelib berilardi u ertalab. Qo'yib yotasan degan. Biz uni bir hafta ishlatamiz. Ishlatganimizdan keyin kalla ishlaydi. Stelka nimaga aylanyapti degan fikr keladi. Ichini ochishimiz keladi. Bu narsa stelka aylanyapti-yu endi. Shu buzardik soat. Buzganda ham haligi kuchim ochishni bilmas ekanmiz. Bilmadim, bolg'a bilan urib buzardik. Buzib, keyinroq boltini olib buzadigan bo'lganmiz. Buzib qarang. Buzsak, bizga kim qiziq bo'lgani, ikkita aylantiradigan narsalar bo'lardi, zo'r kurchinkalar bo'lardi. O'shini o'ynardik. Onam yana buzdingmi degan gapni bilan aytganini bilaman. Bo'ldi. Ortiq nimaga buzding deb urmagan. Yangisini olib kelib qo'yaverardi. Haligi biz ham nima deydik? Haligi hafsalamız yaxshi bo'lgan ekan, haligi soat ichidagi narsalarni yo'qoladi-yu vaqti kelib maydalanadi. Tugaganda yangisini buzardi. Men eslayman-da, bir kun so'rida ketyapsiz, so'rini panjarasida yuryapsam, dadam bor edi o'sha vaqt. Demak 6-7 yosh bo'lsa kerak. Onam yiqilasan degan. Deganda dadam yuraver degan. Yiqilsa nima? Tushsa yerga tushadi-da. Yarim metr joydan hech narsa bo'lmaydi. Ya'ni taqiqni ma'qullashmagan. O'qishga, maktabga qiziqtiradimi, boshqa ilmga qiziqtiradimi? Faqat qiziqtirgan. O'qimasang o'qilaman. Umuman ishlamagan. Faqat o'qishni yaxshi ko'rsatish. Ilmga qiziqtirish bo'ldi.
o'zi Alloh inson bolani shunaqa yaratganki, u o'zi yangilikka intiluvchan, o'sishga intiluvchan shunaqa o'zi asli. 5 yoshli bola juda ko'p savol. To'y yuztami? 500 savol berar ekan bir kunda. Ko'chma-ko'chma deymiz. O'sha vaqtlarda islomiymiz, qo'shnilarimiz aytib berardi. Dadangizga savol berib, quloqni yeb tashlardinglar deydi. Ko'p savol berardi. Savol, dadam erinmay javob berardi. Bir kun eslayman men. Dada jannat qanaqa bo'ladi degan. Jannatda mana bunaqa daraxt qanaqa bo'ladimi deb, jannat qanaqa bo'ladi unaqa. Savol ko'payib ketdi-da. Dadam oxiri endi borib kelsak aytamiz-da degan. O'sha gaplarni eslayman. Shu mana savol bo'ladi bola, qiziquvchan bo'ladi. Siz shunday yaxshi narsa ko'rsating, bo'ldi, o'shani o'zi davom ettiradi. Alohida mavzu. Alohida mavzu. Xo'p, bolasi bo'yi yoshga yetib, o'smir bo'lganlar nima qilsin endi? Xo'p, endi katta bo'layotgan, endi boqadigan, endi ulg'aytiradigan bolamizga shu uslubni qo'llarmiz, Xudo xolasa, deyapti hozir masalan tinglovchilar, ko'rayotganlar. Xo'p, mana bo'yimizga yetib bo'lgan, qo'lboq qilib aytganda ho'kizdek bolalarni qanaqa tarbiya qilamiz endi? Deyishi mumkin kimdir, a? Bu mana u sabablarni aytilishining sababi, boisi hozir men bu mavzuni ochishim sababi, garchi siz o'smirlardan savol bergan bo'lsangiz, xatoni anglamaguncha davo to'g'ri bo'lmaydi. Bo'ldi, mana shu oldingi 15 yoshga kirgan o'g'lingizga oldin nimalar o'rgatgansiz, shuni o'ylash kerak. Har bitta harakatlaridan ayb topishdan oldin o'shani aybni negizi bizda qaysi uch qayda turibdi? Men tomonim. Ha? O'ylash kerak. Masalan, gap qaytadi. Nozim kimga gap qaytargandi? Kimga gap qaytargandi? Ota-ona bir-biriga munosabat qanday bo'lgan? O'zini ota-onasiga, akasiga munosabat qanday? Aka-uka bir-biriga bilan urushyapti masalan. Gohida tabiiy manfaat talashish bu bo'ladi. Masalan, bunda ham taqiqni kuchaytirmaslik kerak. Masalan, aka-uka bola, yosh bola o'yinchoq talashadi, boshqa bola tabiiy jarayon. Faqat buni masalan bizda mana shunday ham noto'g'ri taqiq. Xo'p deb qo'yaver. Xo'p deb qo'yaver deb fikrlamaslikka o'rgatamiz-da. Yo, fikrlab xo'p desa ham bo'ladi shu. Masalan, 4 ta o'yinchog'i bor, ukasi talashsa bittasini ham bermaydi masalan. Ukasinikini tortib olgan, akasinikini tortib olgan. Shunda o'ylatish kerak. Menda qara, bas o'ynay tashlab ketadi. Kichkina. Shuni sen unga ber, men senga yaxshiroq olib beraman balki. Bersang Alloh beradi senga. Desangiz bo'ldi, bola urishmaydi shu. U gohida bir-biri bilan kurashishlarni ham taqiqlab bo'lmaydi. Chunki u insonning kurashuvchanlik qobiliyati so'nmasligi kerak. Bu tabiiy jarayon. Umuman tekis o'sish shart emas. U yosh bola. Yosh bola ba'zi bir xatolar qilishi, ba'zi bir tuyg'ularni ifoda qilishi kerak. Uni man qilmaslik kerak. Faqat uni yo'naltirish kerak sekin-sekin. Aytaylik, mana shunaqa holatlarda xato bo'lib, bola 15 yoshga kirganda bo'ldi. Ba'zi bir joylari haligi nastroykasi deymiz u. Sozlamalari buzilgan ekan. Endi biz sozlamani qayerda buzilgan? Shuni o'ylashimiz kerak-da. O'sha joyga ta'sir o'tkazadigan chora ko'rishimiz kerak. Qilma, etmani o'zi emas. Masalan, ota-ona gohida aybini tan olish. Masalan, aytish kerakki, men shu bobingga gap qaytarganimga afsus qilaman ishga. Otangga men o'sha vaqtda yo'q deganimga afsus qilaman o'zi. Deyish kerak. Deyish kerak. Onangga o'sha vaqtda qilgan shu ishing noto'g'ri bo'lgan ekan, deyish kerak. Desa, o'sha xato bolaning miyasida turadi-yu, va shu ta'sir boladagi xato to'g'rilanadi. O'shuning uchun tavba qilish kerak deydi. Tavba shu. Xatoni tan olish. Endi nafsga eng yoqimsiz ish shu. Ayniqsa bolani oldida tan olishni ayting. Siz o'zingiz bir bola deb tanishtirib yuribsiz. Hamma yo'g'ingizni haligi izolyatsiya bilan o'rab, shu izolyatsiya bilan o'shasam tarbiyani oson tortaman deb o'ylaysiz. Hatto rahbarlar ham shunaqa bo'ladi. Mana ba'zida ishxonalar rahbarlari qanaqadir izolyatsiyalar bilan, qanaqadir choralar bilan boshqarishni ma'qul ko'radi-da. U qiyin uslub. U sizdan ko'p quvvat ketadi, o'rtada ishonch bo'lmaydi. Doim u sizdan o'zini yashirgan, siz undan o'zingizni yashirgansiz. Doim soxta munosabat. Hammasi mana shunday rivojlanib ketaveradi. Bir kun portlaydi, mumkin. Portlamagan taqdirda samarasiz hayot bo'ladi. Zerikarli hayot bo'ladi. Og'ir, qiyin hayot bo'ladi. Siz shuni pardani ota-ona quradi. Bola-ku siz ta'siringiz ostida. Siz qo'yasiz shu devorni. Men ko'p otalarni kuzatganman. Bolasi 30 ga kirgan bolasi bilan bunday odamga o'xshab gaplashmaydi. Devor qo'yib olgan. Katta Xitoy devorini qurib olgan.
o'shani o'zi ham o'tolmay qiynaladi, uni ham o'tkazmaydi. Mayli men degan bir xuddi bir tuyg'u bor. Shu bevdek bo'lib ketgan. Keyin insonlikni ham unutib qo'yadi borib. Men xato qilishim mumkin emas deydi. Men deydi xato gapirishim mumkin emas. Meni qarorlarim eng zo'ri. Men eng aqlli odamman bolalarimdan. Noto'g'ri gap. Shuni o'rniga siz boyliklardan foydalanishingiz kerak. Bolalaringiz, to'ralar bolalingiz 4 ta boylik. Aniq siz bilmaydigan yaxshi fikrlar aytadi. Aniq. Nima qilasiz o'zingizni to'sib, uni ham to'sib, manfaatini to'xtatib, siz o'zingiz ham o'sha manfaatdan mahrum bo'lib. Oching devorni. Devorni ochsangizchi, bola nihoyatda sizga ne'mat bo'lib qoladi. Mehr. U sizga sizdan olganini 1000 barobar qaytaradi. Inson tabiatida baribir yaxshilik Alloh shuni yaratgan qalbida. U sizga yaxshilik qaytaradi. Siz bergan mehrni siz hamma yo'lni to'sib qo'yib turib, meni tan olmayapsan deysiz. Olib qo'ying-da to'sig'ini tan oladi. Otalar soxta o'ziga taxt-ravon yasab oladi. Kerak emas, yerda o'tiravering. Bolangiz sizni taxtaparast qiladi. Tasavvur, siz taxtda o'tirib olgansiz, lekin bolangizni nazdida o'rtada devor bor, siz yerda turgan bo'lasiz. Bilasizmi? Gapini o'tkaza olmay qolib, ota-ona jirillaydi. Taxtdan tushgani shu. U mana men sokin o'tirib, bolamga aytganimni qildiryapman. Yaxshi gaplashma. Men taxtda o'tirgan bo'laman, yerda o'tirgan bo'lsam. So'zni quvvati bilan ish qiladi. Ha, bo'ldi. Uning uchun mana pardani yo'qotish kerak. Parda qaysi ma'noda? Hayo, iffat ma'nosida parda bo'ladi. Ba'zi bir bor mavzular. Lekin o'zi bilan munosabatda bevosita gaplashsiz. O'rtoq bilan gaplashganda zotan Yoshiga qarab. Masalan, yoshroqni erkaladi. Kattarog'ini sal jiddiyroq. Ha? Lekin inson sifatida teng ko'rish kerak o'zini. teng ko'rish kerak. U inson-ku. Ota-ona minnat qiladi. Men seni aynan onalar oq sut bilan emizganman va hokazo deb takcha ichib qo'yadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Uni haqqini hech kim ado qila olmaydi. Lekin u minnat qilinadigan narsa emas. Qo'yib bersiz o'zi biladi shuni. Siz to'g'ri yo'nalish bersangiz biladi shuni. E'tirof etadi. Chunki u bevosh bolangiz o'rtog'iga yaxshilik qilyaptimi? O'ziga o'xshagan bitta bankiga bor pulni berib yuborishga tayyor turibdi. Netganiga ham kiradi yana o'rtog'ini. Demak, unda u xislat bor, faqat siz undan foydalanmayapsiz. U yomonda unda yaxshi xislatlar bor. O'sha sizni dushmaningiz bilan do'stlashib nimadir qilayotgan bo'lsa, u demak yaxshilik bor unda. Unga siz o'zingiz devor qo'yib, uni o'zingiz nari qilgansiz. Endi u sizga bermasdan boshqasiga beryapti o'sha yaxshi narsa xislatlarni. O'zingizga olishni siz o'zingiz man qilyapsiz. Biz ota-onalar bilan gaplashganda shuni aytamizki, bolalaringiz bolam dangasa deydi, misol uchun. Dangasa, lekin misol uchun qanaqadir qiziq video chiqib qolsa, ko'ryapti-ku. Yoki aytganiga kirmayapti. Lekin o'rtog'i, sinfdoshi ketdi desa ketyapti-ku. Demak, itoat unda bor. Demak, bu boladagi o'sha axloq muammosi emas, balki bu munosabat muammosi. To'p-to'p. Ya'ni nimaga bu odam aytganiga kirishim kerak degan ichida isyon bor. Lekin tengdosh 14 yoshli bolani anaqasiga olib ergashib ketyapti. Aytdimku, bittasi o'rin olib keldi. Ikki og'iz gaplashsam, ko'zidan aqli chiqib turibdi deydi. U bo'ladi. Bilasiz-ku, gap so'zi, o'zini tutishni. U bolangiz aksincha bu o'ta aqlli. Faqat bitta men taxminim dedim. Bola uydagi qaysidir munosabatlarga, uydagi qaysidir muhitga norozi. U o'sha noroziligini qanaqa ifoda qilishni bilmasdan jirillab beradi, baqirib beradi, shunaqa qiladi endi. Bilgani shu. Lekin uning noroziligi haqli bo'lishi mumkin. Desam, nima deydi? Aytadiki, to'g'ri aytasiz, bu o'g'lim deydi, o'zi-o'zidan bir ro'za tutdi deydi. Biz tutmadik deydi. Misol shunda. Demak, bolasi nimalardir fazilatlarni kasb qilgan o'zi, o'rgangan jamiyatdan. O'sha narsalarni uyda ham bo'lishini xohlaydi-yu, topolmaganidan mana munosabatlarda qaysi darajada aks etadi. Yoki boshqa ota-ona bir-birini urishaveradi. Bolalik paytida otasidan qo'rqib, onasidan qo'rqib yurgan. Ha? Yoki otasiga bir narsa deganmagan onasini quchoqlab qo'yavergan. Lekin yosh katta o'limda qarasaki, onasi ham yaxshi emas ekan o'zi. Otasi chirillagancha bor ekan. Misol uchun. Bitta yarimta shapaloqqa ham guvoh bo'lgan ekan. Ha? Bunga qarasa, dadam yana ham rahm qilgan ekan deyapti misol uchun. Yo'inki dadam o'zi, onam o'zi yaxshi ekan-u, dadamga ochilib olgan ekan.
degan xulosalar keladi-yu, sizni xatolaringizni anglaydi-ku. Anglaganda shu ota-onani nimasi tushaveradi. So'zini vazni yo'qolaveradi. U sizni so'zingizni vaznini siz belgilaysiz. U ota-onani o'zi tan olmadi-da, boy joyda bu. Mana shunaqa afsusda mana shu xatoni qildim demadi-da. Bola anglab yetdi, lekin ota-ona o'zi anglab yetmadi. Anglab yetganda yetardi-ku. Xuddi shunaqa ota-ona gohida shunda men xato qilgan ekanman, shuni qilmaslik kerak edi ekan desa agar, o'shandan agar ikki xil natija bo'ladi deyiladi. Bola bilmasdan namuna olgan bo'ladi, ha? Uni mana shu ota-onaning tavbasi tuzatadi. Endi bola sizni xatoyingizni angladi, u siz ishingiz xatoligini anglab yetdi. Undan namuna olmadi aksincha. Unda ham sizga minus borki, unda siz obro'yingiz ketib qoladi. Buni ham tuzatish sizni nadomatingiz bilan bo'ladi. O'sha vaqtda yoshlik qilgan ekanmiz, noto'g'ri bo'lgan ekan degan bir og'iz gapingiz, otam o'zi ulug' inson. Onam o'zi oliyjanob. Endi hammamiz ham xato qilamiz degan fikr bilan sizni darajangizni qaytarib olib chiqadi. Banan olish pasaytiradi, pastga chiqish ko'taradi. O'shuning uchun qonuniyat shuki, o'zi siz o'zingizni qancha katta olaman desangiz, pasayib ketib qolaverasiz. Siz nuqsonlaringizni anglab, o'zingizni kam deb bilsangiz, o'zingiz yuksalaverasiz. Va munosabatlar ham shundan shakl. Bizda o'sha pedagogika xos deb shifokor bor, Kennedy familiyasi. O'sha ham aytadiki, ota-ona o'zi nimaga kechirim so'ramaydi bolasidan desa, u ideal bo'lishga harakat qiladi. Ya'ni men xato qilmayman, men to'g'ri qilganman, yaxshi ota-ona bo'lishga harakat qilaman deb turib, va xatolar qiladi, keyin kechirim so'ramaydi yoki bolasiga aytmaydi. Bolaga ota-onaning xatosi emas, balki o'shani ota-ona tuzatmagani. Ya'ni o'sha xato bo'ldi, urishib qo'ydi, baqirib qo'ydi, lekin ketidan kelib turib kechirim so'ramagani. Ya'ni U yerda mana shu udar, ya'ni zarba kattaroq zarba bo'ladi. ota-onani boladan kechirim so'rashi boshqa masala. Bu mana masalan men yoshim aqlim to'lgan odamman. Siz mendan kechirim so'rasangiz, men boshqacha fikrlayman. Siz haqingizda. Lekin mendan yosh bola bo'lsa, u boshqacha fikrlaydi. Kechirimni qabul qilish masalasi boshqa. Kechirim qabul qilganda men siz kechirim so'rasangiz, misol uchun, yoki sizdan biror kechirim so'rasa, siz uni tobe fahmlamaysiz. Ha? Lekin sizni kechirimingizni tobelik fahmlaydigan bo'lsa, u muvozanatni buzadi. Necha yosh shu chegara? Bolani fahmiga qarab. Yoshiga qarab. Siz Demak, kattadagi fikrlayotgan bo'lsa, kattadaqa fikrlaydigan paytda, ulg'aygan paytda shunda xato bo'lgan, o'g'lim men senga shu gapni xato aytgan ekanman desangiz bo'ladi. demak, xatoni tan olish boshqa, Tan olish kechirish boshqa, kechirim so'rash boshqa. Demak, 5 yoshli bolaga ham bo'lmaydi u. tan olib qo'yaveramiz, lekin kechirim so'ramaymiz. Siz uni boshqacha ifoda qilishingiz mumkin. O'sha vaqtda senga shu yaxshi deb o'ylaganmiz, lekin o'sha vaqt vaziyat shunaqa edi, hozir unaqa emas. Deyishingiz ham vaziyatga yechib olsangiz bo'ladi boshqa. Ammo siz o'ziga tobe fahmlaydigan holatga olib tushmasligingiz kerak. Unda siz keyingi gaplaringizda shubha paydo qiladi u. Aytib bunga ham kechirim so'rab qolsalar kerak deydi. Demak, bo'tki o'sha Navoiyni anaqasicha-da, atodan o'tsin xato, deymagil xato. Ha, bu masalan uni joyi bor. Ota-onani o'shuncha xatosi aytilmaydi, kamchiligi aytilmaydi deyiladi. Nima uchun desa, odatan g'olibo, ayniqsa musulmon ota-ona qo'lidan kelgancha yaxshilik ilinjida qiladi xatoni. Niyati yaxshi bo'ladi. Niyati yaxshi bo'ladi, maqsadi yaxshi bo'ladi. Endi hozir men qaysidir tasarruflarimdan qoniq turibman. Mumkin 10 yildan keyin xato topishim mumkin. U yangi ilm hisobiga bo'ladi. Yangi ilm hisobiga bo'ladi u. Xuddi shu meni hayotimni farzandim ham takrorlaydi. U ham xuddi shunaqa bo'ladi. U ham nimalardir qilib bolasiga yaxshilik qilgan bo'ladi. Keyin xatosini to'g'rilab shunaqa qiladimi? U ham o'sha ishni qiladi baribir. Shuning uchun bu insoniy tabiatga xos nuqson bo'lgani uchun buni oshkora qilib dasturxon qilindi. Chunki bu narsa boshqa muvozanatlarni buzadi. Ya'ni otani siyosatini buzadi, onani darajasini tushirib qo'yadi. Uni parda ortida ushaladida. Ammo sizdan xatoyingizdan namuna olgan joyini aytasiz. Ya'ni uni axloqiga shu narsa ta'sir qilyapti, baqirganiga baqiryapti. Demak, shuni to'g'rilab O'shani to'g'rilab qo'yish. O'sha xatosini to'g'rilash degan, uning xatosini 3 sizda bo'lsa, o'sha 3 aytasiz. kerak bo'lmagan ma'lumot o'chiriladi. Qolgani qolaveradi. Hozir rosti men shu suhbatda qatnashganimdan xursandman deb o'tiribman o'zim. Ya'ni nima bu gap ma'nosi juda katta ilm oldim. O'zim ham vaqt cheklanmagan bo'lganda yana davom ettirgim kelayotganda ochadi. Mana vaqt hisobidan bitta zarur gapni aytib qo'yayim. Mana shu bo'y yoshdagi yigitlarni
tarbiyasidan kech qolingan bo'lsa, eng zo'r ta'sir ustoz bo'ladi. Nimaga desa, u ustozni kamchiligini ko'rmagan bo'ladi. Ota-ona haligindek povod berib qo'ygan bo'lsa, ikkalasiga vaqt kerak bo'ladi, ilm kerak bo'ladi, salohiyat kerak bo'ladi, to'g'risi. U qo'ldan kelmay qoladi. O'shanda eng yaxshi ta'sir o'tkazuvchi bu ustoz bo'ladi. Ustoz ikkinchi otangdek bekorga aytilmagan. Ustoz borganda u haligi ustozni ham kamchiligi bordir. bola ko'rmaganda. U ko'rmagan bo'ladi. O'zi mana shu o'smir yoshlarda bizda ko'p uchraydigan holat ota-ona bir nima qildirmoqchi bo'lsa, ustoz ketadi. Ayting, siz aytsangiz qiladi deydi. Va rostdan ustoz O'zi- qiladi. O'zi ustoz aytish kerak. Bolangizga ayting, uyda ham qilsin deyish kerak. Bu o'zi anaqa bo'lishi. Lekin mana shu holatni ham kuzatamiz. Ko'p ayniqsa kuchli ustoz bo'ladigan bo'lsa, ota-ona keladi, siz gapingizni oladi deydi. Ustozim bunaqa qildi, bunaqa qildi deydi. Chunki ustozni komil fahmlaydi hozir. O'zidan ustun deb biladi. Ota-onani ham shunaqa bilishi mumkin. Uning uchun ota-ona ma'lum talablarga amal qilishi kerak bo'ladi. Unda ma'lum darajalar bo'lishi kerak. Endi ikkinchi masala bor, bu yerda yana bitta masala bor. Bu insonning moddiy ko'zni aldov bo'ladi. Har qanaqa insonda nuqson bo'ladi. Kamchilik bo'ladi. Baqirib olishi mumkin, yiqilib tushishi mumkin, oddiy. Shu narsalar siz bolaning ko'zini oldida ojizlik hisoblanadi baribir. Lekin ulg'ayganda mana shu uydagi mana shu insoniy kamchiliklar, toyilishlar va hokazolar o'sha ota-onani ulug'ligi bo'lishi mumkin. Lekin uning ma'naviy kamolotidan bu kamchiliklar parda bo'lib bolani to'sib qo'yadi. Shuning uchun aytiladiki, ulug' olimlarni eng qadriga yetmaydigan kishilar eng yaqinlari bo'ladi. Nimaga desa, u odamni boshqalar ulug' fahmlab qolib, o'zi aslida unaqa uyda unaqa emas edi deyilmaydi. Yo'q, o'zi ichi shunaqa ulug' odam u. Haqiqatan o'sha ulug'lik, o'sha buyuklik bor unda. Insonlar unga tan bermagan, bekorga uni e'tirof etmagan. Ammo uydagilarni o'sha ulug'likni to'sgan narsa, uydagilarni o'sha ulug'likdan to'sgan narsa uning insoniy nuqsonlari bo'ladi. Endi agar uydagilarda bilim bo'lganida ularni shu moddiy ba'zi bir insoniy kamchiliklar o'sha o'zining yaqini otasidir, akasidir, uni ulug'ligidan to'smagan bo'ladi. Bunga o'xsharkanda demak, biz o'zimizni yonimizdagi ulug' insonlar, yaxshi insonlarni hamma yog'ini ko'ramiz-da, komplekt ko'ramiz. Ya'ni hamma yog'i bilan ko'ramiz, ustuni kamchiliklari bilan. Lekin boshqa joydagi odamlarni biz uyning ichida yashamayapmiz-ku. Ularning kamchiligini ko'rmaymiz. O'sha yoki boshqa davlatlarni ham biz o'zimizni ichida yashayapmiz, kamchiliklarni ham bilamiz, lekin ularni ideal ko'ramiz. Ana xuddi shunaqa. O'tga borgandan keyin yashasangiz, keyin bu yerda ham qonunchilik mana bunaqa ekan, bu yerda ham mana bunaqa kamchiliklar bor ekan deymiz. Yoki ishxonalar. Masalan uchun o'zimiz ishxonamizda, mana bunaqa, mana bu joy suvada proda ishlamaydi deymiz. Ana ishxonani, ya'ni hamma joyda, ya'ni biz ichida bo'lib turib, uni qadriga yeta olmas ekanmiz. Ana shunday. Bo'y yoshdagi yigitlarga haligi kamchiliklar ko'rinmagani uchun, toyilishlar ko'rinmagani uchun ustozni gapirini olish oson bo'ladi. Keyin yigitlarga baribir erkak ustozlarning so'zi ustun bo'ladi. Ayol ustozlarning tarbiyasidan ko'ra nimaga desa, ovozni o'zi ko'p narsani hal qilib qo'yadi. Erkakning ovozi o'zi bo'ldi, salomat. Shuning uchun yigitlarni erkak ustozlar o'zi shaxsiyat barkamol ustozlar bo'lsa, tarbiya qiladi inshaalloh. Bu endi yaqin chorada. O'sha ota-onani tushunishni ham o'rgatadi. Masalan, bir yigit kelib otasidan shikoyat qilgan. Shu 17 yashar, 18 yasharmidik. Otasi bilan onasining munosabatlaridan nihoyatda xafa bo'lgan, shikoyat qilgan. Otasining qiliqlari, jinni qiliqlari bor ekan, undan shikoyat qilgan. Nihoyatda iztirobda. Keyin men aytdimki, to'g'rimi shular dedi. Noto'g'ri dedim. Lekin dadangiz xatosi emas bu dedi. O'ylanib qoldim. Nimaga? Dadangiz shunaqa tarbiya qilgan, uni otasi bo'ladi. Shikoyatsiz bo'lsa, opangiz qabrini bilasizmi dedi. Opangiz qabriga borib qancha gapirsangiz gapiravering. Dadam shunaqa qilgan ekansiz, shunaqa o'rgatgan ekansiz desangiz bo'ladi, opangizga aytsangiz to'g'ri bo'ladi. Ammo dadangiz o'ziniki emas. Men bilaman-da, dadasini ham opangizni ham taniyman. Ya'ni Usmondan taniyman endi. Nima tarbiya berganini bilmayman. Usmondan taniyman. O'zi bilinib turibdi, shikoyatlardan bilinib turibdi, u tarbiyaniki.
Endi ikkinchi savol sizga. Opa-dengizdan ko'ra dadangiz yaxshi bo'lganmi dedim. Yo dadangiz opa-dengizdan yaxshimi yoki opa-dengiz dadangizdan yaxshimi desam. Yo dadam opa-onamdan yaxshi dedi. O'zini vaziyatidan demak u eng yaxshisini qila olgan. Ha. Men aytdimki, demak dedim dadangiz opa-dengizdan ko'ra yuksalibdi. O'zini tarbiya qilibdi qaysidir darajada. To'g'rimi? Endi dadangiz masalan 30 dan 70 ga olib chiqqan bo'lsa, oilani. Endi 100 ga 100 olib chiqasiz. Lekin ota-onam kamchiligi gapirilmaydi. Boricha qabul qilasiz. Ular qilgan mehnatni qilgan sizga. Sizga mehrni bergan. Lekin o'zini tarbiya qila olmagan. Qo'ldan kelgancha o'zini tuzatgani shu, boricha shu. Yana yaxshi bo'lib borishi mumkin. U siz bilan bo'ladi. Endi siz shunday olijanob bo'lasizki, odangiz sizni ko'rib sekin uyatib qoladi. Sekin o'zini yig'ishtirishni boshlaydi. Bo'ladi. Shunday ko'z yoshi tali bo'ladi. Bu aytdim, o'sha shikoyatni opa-dengizga aytaverasiz. Mana shunaqa ikki og'iz gap bilan hali bu yigit ota-onasiga bo'lgan munosabatini to'g'rilab oldi. 5 daqiqa misol uchun. Ustozga olib borsa misol uchun. Ishqilib bu gapdan keyin odam ko'payib ketmasa bo'ldi. Ustozga shundan murojaat qildi. Mana sizlar ustozlarni ro'para qilsanglar, shu bolalarni gapirayotganda mana bu yoshdagi qilma, aytma emas, gaplashish kerak. Nima sabab? Shu nuqtasiga e'tibor berish kerak. Keyin tushuntirish kerak. Keyin hali aytyapmiz-ku mana. Masalan, ruhni ozuqasi deydi-ku. Ruhan ozuqasi yaxshi odam masalan, ichkilikka ham ehtiyoj sezmaydi. Irg'ishlab, narkotikka ham ehtiyoj sezmaydi. Irg'ishlab haligindaqa bemaza behuda buzuqchiliklarga kirishga ham ehtiyoj sezmaydi. Nimaga desa, u ruhan kerakli ozuqani olib bo'lgan. Bu yigitlarning qilig'i ham ruhiy bo'shliqni to'ldirish uchun xolos u. Berilmagan u. Aka hozir bir soatlik suhbatda ko'rgan odam qayta-qayta ko'radi. Chunki bir soatda hamma qaymog'ida yopib qo'ydingda. Juda ajoyib bo'ldi. Izoh keyin bo'lar. Xudo xolasa men 3 ta mavzuni tayyorlab qo'ydim. Agar xo'p siz qolgan yana davom ettirsak keyingi sonlarda bolalarni ilm va kasbga yo'naltirish mavzusi, keyingisi to'g'ri ustoz topish va uchinchisi qanday qilib solih ota-ona bo'lish mumkin. Mana shu 3 ta mavzu bu mavzulardan kelib chiqdi. Xudo xolasa alohida mavzu keyingi sonlarda bu mavzuni gaplashamiz. Rahmat kattakon.